Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mahalla telekanalida demak-demak ko'rsatuvi boshlandi. Albatta bizni kuzatib borayotgan muxlislarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Takliflaringizni inobatga olamiz va mana shu ko'rsatuvlarimiz davomida siz aytgan taomlarni ham va siz xohlagan usuldagi, siz xohlagan o'sha Yevropa taomlarini ham tasvirga olib uzatishga harakat qilamiz va albatta mana shu muxlislarimizni iltimoslarini inobatga olgan holatda bugun mana shunday taomlardan birini tayyorlashni o'rganamiz. Ko'rsatuvimiz qahramoni Chora aka Saidov aynan mana shunday vazifani bugun o'z bo'yinlariga oldilar. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Sizni ko'rsatuvimizda ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Qanday taom tayyorlashni o'rganamiz? O'rtoqlar, bugun qiladigan taomimiz turkcha kotlet deyiladi. Turkcha kotlet ana aytdim-ku. Bunga qo'y go'shidan qiymasi, 2 dona piyoz, 2 dona piyozni to'rkadan o'tkazib, qirg'ichdan chiqaramiz. Suvini siqib bunga qo'shamiz. Va undan tashqari ko'kat solamiz. Seldir. Sarimsoq piyozimiz bor. Sarimsoq piyozni 4 donasini kichkina ularni maydalab bunga qo'shamiz. Va bundan tashqari bizda 1 dona tuxum. Bu ham qiymaga qo'shiladi. Bu ham qiymaga yarim stakan sut 2 bo'lak non bilan biz mana shu kotletimizni tayyorlaymiz. Xo'p, bu kartoshkalar nima bu? Mayonez bilan nargile nima bu? Qaymoqmi nima bu? Qatiq. Bir piyolaga. Bu mayonez. Bu ketchup. I kartoshkani biz suvga qaynatib olamiz-da. Bular bilan birgalikda darsoxonga tortamiz. Hozir biz kartoshkaga mayonezlar qo'shamizmi shunda? Yo'q. Biz bu pishgandan keyin alohida buni pishirib olib darsoqni tortilayotganda bular qo'shimcha bo'lib darsoqni tortiladi. Ha, sous. Sous sifatida. Bo'ldi, tushunarli. Demak, qadrli tomoshabinlar, mahsulotlar bilan tanishib oldik. Ana endi ishni boshlaymiz. O'zi ish nimadan boshlanadi? Siz qiymani tayyorlab qo'yibsiz osongina. Qiymani tayyorlab qo'yganmiz mana. Buni kelinlar chaqirgandan, ha, mesrovkadan chiqarib, bu dam olish kunlari bizda uyda bekor vaqtimizda farzandlarimizga, navirlarimizga mana shu kotletni pishirib, darsoxonga tortamiz. Ana bobo bo'lsa shunaqa bo'lsa-da. Shunaqa. Xo'p. Faqat bobolar bog'chaga tashlab, qaytarib olib keladi ular ekan, ovqat ham qilib berar ekan-da. Ha. Bo'sh kunlarimizda mana shular bilan mashg'ul bo'lamiz. Danagidan mag'iz ishlaydimda. Albatta. Birinchi nima ish qilinadi? Birinchi biz piyozni olamiz-da, to'rkadan o'tkazib, qirg'ichdan. Demak, buni tayyorlab olamiz. Xo'p, siz hozir bo'sh vaqtlaringizda tayyorlab beramiz. O'zingiz nima ish qilasiz? Aslida o'zim harbiy bo'lganmiz. Hozir harbiylar erta nafaqaga chiqadi. Erta nafaqada chiqqanmiz. Shu nafaqadan keyin hozir kunda studentlar shaharchasida suv havza bor. O'sha suv havzada boshqaruvchi bo'lib ishlaymiz. Juda ham yaxshi. Demak, boshlaymiz. Shunaqa. Mana shunday qilib shanba bozor kunlarida chiroyli bir shirin taom pishirib berishga astoydil bel bog'laymiz va o'sha taomlarni pishirib beramiz navirlarga. Turkcha taomlarni bilasiz, demak chet el safarlarida ham ko'p bo'lgansiz. Albatta. Buni bir Turkiya safariga borganimda turklardan o'rganib kelganman. O'shandan beri mana shu kotletni bizning xonadonimizda sevib iste'mol qilaman. Turk taomlarini yeyish aynan restoranga borish shart emas. Birozgina arzonroq tushadi, uyda tayyorlasangiz, ham o'rganib olsangiz, oilaviy menyuga kiritsa bo'ladi. Unchalik ham qiyin emas, ular ham o'zimizga o'xshagan mana kartoshka, go'sht, sut, tuxum kabi mahsulotlarni iste'mol qilishadi. Faqat ular boshqacha uslubda taom tayyorlashadi. Albatta. Sal farqi bor usulida. Albatta. Chunki mazasi o'zgaradi. Endi aytadi-ku, har joyning o'zining suvini ta'mi bor. O'shaning uchun albatta ja turklardagiga o'xshatmasak ham, lekin o'zicha o'zbekcha qo'shma mahsulot. Ha. Qo'shma mahsulot qilib pishirib beramiz. Ular hamisha sevib iste'mol qiladi. Juda ham yaxshi. Mana ularni o'tkazib bo'ldik. Endi buni suvini siqib olamiz. Suvsiz solamiz-a bunga? Ha. Buni o'zini olamiz-da. Bu idishga solamizmi qiymani hozir? Qiymani bu idishga solamiz. Bismillahirrohmanirrohim. O'zi shuni desha ekan-da, bilinda hammasi shu me'yorda olinganligi. Mana bunaqangi suvini siqib, chunki suvi biroz achiqroq.
piyozni o'zingiz bilasiz. To'g'ri. Biz odatda ko'rsatuvlarimizda piyozni suvi go'sht bilan yaxshi kelishadi dedik-da, suv bilan solar edik. Mana bugun turkcha taomda suv tashlanar ekan. Bunaqasi birinchisi. Endi seldir. Buni yaxshilab olib to'g'raymiz. Sendirimizde hamasını yuvup terle koyganız aslında. Ne gördük? Sal kasa piyazı yarımını kırışına çıkarıp koyduğun ekansız. Ne? Biz sizi o yüzden, eğer o kadar yıkanımız, o kadar tasvirge oluş çünkü geldik. Biz şimdi Şomka cereyanında kol vakti olmasılık için, gecesi için biz hemen sana terle koygandık. Biz hemen şu yeterdi, toru organımız. Az orkı diye odatda ko'katni pishgan hakimda ustiga sepilardi, uni ichiga qo'shilar ekan. Bu ichida qo'shiladi. Xo'p. Endi sarimsoq piyozdan bitta aligisidan 4 donani olsak bizga yetarli. Buni tozalaymiz. Bu qanaqa taomlar tayyorlashdi bilasiz? Yoki qaysi davlat taomlarini ko'proq iste'mol qilasiz? Endi aslini olganda o'zbek taomlariga teng keladigan taomlar yo'q deb o'ylayman. Chunki ko'p davlatlarda bo'ldik, taomini yeb ko'rdik. Lekin o'zimizni taomga teng keladigan taomlarni men ko'rmadim. Albatta, har davlatda o'zini yaxshi ko'rgan taomlari bor. Chesnok bolalarga asor qilmaydimi? Yo'q. Biz 1 kilo go'sht hajmida olganimizda sarimsoq piyozimiz ko'plik qilmaydi. Buni bir tarafi solgan taomimizga aromat bersa, ikkinchi tarafi bu immunitet, bu farzandlarimizga immunitet ko'tarishga yordam beradi. Va shuni bilan birgalikda bolalarimizga buni o'zini yediradigan bo'lsak, bolalar yemaydi. Yemaydi. Achiq katta odam ham yemaydi, rasa achiq. Katta odam ham achiqlik qilib buni yeyolmaydi. O'shaning uchun biz ozgina miqdorda go'shimizga qo'shamiz va chiroyli taom beradi. Vitaminga boy bo'ladi. Vitaminga boy mahsulot bo'ladi. Endi mana bularni tozalab oldik. Endi buni yaxshilab yana xuddi piyoz singari buni ham to'rkadan o'tkazamiz. Demak, qadrli teletomoshabinlar, sizlarning ham farzandlaringiz mana shunday sarimsoq yoki qaysidir masalan, sholg'om yemaydi, ba'zilar sabzi yemaydi. Shu kabi mahsulotlarni iste'mol qilishmasa, taomining ichiga o'sha qirishlar chiqarib, bilintirmaydigan holatda yoki o'sha bilan kelishadigan kartoshkalar bilan aralashtirib bersangiz, iste'mol qilishadi va ular ham aynan mana shu kerakli vitaminlarni o'zlariga olishadi. Yaxshi usul ekan. Mana thank you.
Biladi, lekin baribir ekranda shu jarayonni nima deydi? Ovqat ketma-ketligi hech qanaqa yolg'on bo'lmasligi uchun ko'rsatib o'tamiz. Chunki pyure tayyorlash ko'pchilik biladi-da. Albatta. Marhamat. Demak, bunu qiymamizga qo'shamiz. Tayyorlab olgan nonimiz qo'shilib, endi bunu yana yaxshilab aralashtiramiz. Nabiralarga tez-tez tayyorlab berganiz u paytda hamrohlikda kelinlar, kelin ham bo'lganlar. Albatta. Ko'rsatuvda sal noqulayroq-a? Ko'rsatuvda endi bir o'zimga qolib ketdi-da. Oilaviy bo'lsa, unda hammasi yonimda turib, hammasi aralashib mana shunga jarayonga qo'shiladi. Endi hozir bu jarayonda siz bilan biz ikkalamiz. Unga siz tomoshabin, men buni bajaruvchi. O'shaning uchun biroz jarayon davom etadi. Hayajonli ayniqsa. Ayniqsa hayajonni qanaqa chiqar ekan degan fikrlar bo'ladi-da. Sizni ham yordam berasiz desam, siz ham menga tomoshabin sifatida kelib tomosha qilyapsiz, mayli. Amallaymiz. Yo, ishonamiz. Bu jarayon shundayki, do'stim, ayrim jihatlari Xorazm viloyatida go'sht bilan tayyorlaydigan taomi bor. O'shanga ham o'xshab ketadi. Jongami? Da. O'sha taomiga ham o'xshab ketadi. Endi buni biz mana tayyorlab oldik. Xudo xolisa buni sekin pishirish jarayoniga o'tamiz. Endi kotlet tayyorlaymiz bundan. Endi bundan biz o'zimizga kotlet tayyorlab olamiz. Xo'p. Demak, qadrli tomoshabinlar, hali jarayonlar davom etyapti. Patnos olib kelaymi? Endi bunga patnos kerak bo'ladi bizga. Mana yordamim tegyaptimi? Rahmat. Demak, endi qadrli tomoshabinlar, kotletlarni tayyorlab olamiz, to'g'rimi? Albatta. Endi biz kotletni olamiz-da, uni sekin pishirishga tayyorgarligini ko'ramiz. Oddiy holat. Buni olamiz. Mana xuddi buni bir aylantirib olamiz-da. Keyin buni ustidan azgincha bosib qo'yamiz. Bo'ldi. Bo'ldi mana. Ko'ribsizki, kotlet tayyor.
Endi buni katta kichikligining ahamiyati yo'q. To'ymagan inson bemalol olib yeyish mumkin bo'ladi. To'g'rimi? Aynan bir xil hajmda sotuvga emas bu. Da. Bu o'zimiz uchun. Xohlang kichkina qiling, xohlang kattasi. Siz ham mana o'zingiz bir haligi qilib ko'rsangiz bo'ladi. Demek kadrli tomoshabinlar, mana kotletlarni tayyorlab oldik. Endi nima qilamiz buni? Endi bularni biz birinchi qovurib olamiz. Keyin duxovkaga qo'yamiz. Ikki xil usulda pishiriladi. Ikki xil usulda pishiriladi. O'zi oson emas ekan. Demak, jarayonlarni dasturimiz davomida kuzatib borasiz. Demak, kadrli tomoshabinlar, ana endi pishirib olamiz. Endi kotletlarimizni bitta-bitta olib bunu yoqqa tashlab olamiz. Bo'ldi endi biz xudo xolisa buni 10-15 min duxovkaga qo'yib va bu orada biz pirog bilan sousimizni tayyorlab olamiz. Marhamat. Demak, pishiq daqiqalar oz qoldi. Yaqin qoldi. Oz qoldi. Sousni mahsulotlar bilan ko'rsatuv avvalida tanishtirib o'tdilar. Yana bir karra eslatib o'taman. Ketchup, mayonez hamda qatiq. Hammasi bir xil, 2 qoshiq, 2 qoshiq. Endi siz ovqatingizni haliga kam ko'pligiga qarab tayyorlaysiz. To'g'rimi? Albatta. Marhamat. Biz endi bularni olib, sousni tayyorlab olamiz.
Mana qadrli tomoshabinlar, juda ham kichik-kichik lekin uzoq jarayonlardan o'tgan turkcha kotletlarimiz tayyor bo'ldi. Albatta buni tayyorlash uchun avvalo mehribon bobo bo'lish kerak. Undan keyin mana shu taom tayyorlashga ishqboz bo'lish kerak, ya'ni hobbisi bo'lish kerak. Ana o'shandagina mana shunaqa qiyin jarayonlarga chidagan holatda sabr bilan va navaralarning ko'nglini ko'tarish uchungina tayyorlanadi mana shunaqa mazali taomlar. Va albatta bugun Chora aka buni uddasidan chiqdilar. Rahmat sizga. Albatta, rahmat. Sizlarga ham rahmat. Mana bugun taomimizni tayyorladik. Turk kotleti. Har doimgidan cho'zildi-da bu taom. Bugun negadir ozroq cho'zildi. Endi tasvirga olishlar oson emas-da. Shunaqaga o'xshaydi. Ey, sovusimiz. Endi buni mazza qilib yeyish kerak. Bu taomni o'rganib olishni hamma bolalarga tavsiya qilamiz. Bizdan uzoqlashmang, mana shunaqa eng mazali, eng yoqimli taomlar aynan sizlar uchun. Chunki siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Biz sizga eng yaxshisini ilinamiz. Demak, yemak. Marhamat. Endi pishganmi yo'qmi ko'rib bering. Marhamat, bismillah. Sous ham juda ajoyib bo'ldi. Ziyon mazali. Mazali. Mahallada bo'lsa, demak yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. Zehn bilan o'rganib olib, qozonga unnamoq kerak. Demak yemak. Demak yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. Demak yemak. Demak yemak. Buni albatta ko'rish kerak. Demak yemak. Demak yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. Demak yemak. Demak yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak.